Hamma salom do'stlar, sizlar bilan Malut. Bugun men oldimda hech kim yo'q, bir o'zim maxluq quraman. Xohlagan narsamni qursam ham bo'ladi, faqat men o'zimga yo'qotgan narsamni quraman. Avvalgi qizimni videolarim yo'qmadi, shuni o'chirib tashlaman, mana shunaqa maxluqni quraman. Esimdan chiqib ketgan, lekin qurish esimdan chiqib ketgan. Obunachilar qurolmayman, boshqachasidan quraman. Obunachilar bunaqa blok zo'r ketmaydi. Boshqacha blok ishlatay. Men qanaqa blok ishlataman? Obunachilar komment yozinglar. Bu yerda qanaqa bloklar bor? Mana bunaqa ko'k blokda ishlataman. Jam qum bu, obunachilar. Men o'zim bunaqa odam rangini ishlataman. Mana. Yo'q. Emas. Ana bu yer. Endi mana bunaqasidan bo'ladi. To'rt blok bo'ladi, obunachilar. 1 minutlik bo'lib ketdi-ku, pauza. Obunachilar qaranglar, 1 minutga shuncha narsani qilib tashladik. Endi biza unday maxluq. Ender chestdan qildik, sandiqdan ichida Enderman avlodlari bor. Maxluq bu, bilsalaring. Hozir joyini ko'ringlar qanday qilishini. Bo'yi kichkina bo'ladi bu maxluqni, uncha katta qilishga meni vaqtim yo'q. Sal qalin qilishga kerak. Mana bir ko'rsin obunachilar, o'zim qilayotganimga ishonsin deb shunday video qo'shib turibman. Hozir biz ham pauza qilardim. Men hech kim qilib berayotgani yo'q. PK Play nima qilyapti, bilmayman. PK Play, nima qilyapsan? Mana bitta video olishga. Bitta video olishga tayyorlanyapsan. Men eski Minecraftimga qaytdim, ya'ni Minecraft uchun. Eski Minecraft zo'r ekan. Eski manga yangisi yo'qmi? Obunachilar kallasini qilaman keyin o'rtasidan. Uni kallasi to'rt burchak bo'ladi, to'rt burchak. U maxluq. Ko'rsalaring Artifok qanaqa maxluq qiladi. Video kanalida shunaqa maxluqlardan men ko'chirib quraman. Artifok eng birinchi va avval birinchi qismga Artifok qurgan maxluqini men qildim. Endi esimdan chiqib ketgan, uni qurolmayman. Boshqasini quraman. Prakaplay yo'lbars quruvdi, kishini quraman. Yo'lbars faqat unikidan zo'r chiqyapti. Sen bir qavatli qiluvding oyog'ini. Men 3 qavatli qildim yo'lbarsni oyog'ini. Tirnog'ini ham endi pestdan qildim. O'rnatlar mana hozirlikcha sal xunuk tayini sal qalinroq qilsak, bu tayini qilsa xunuk chiqadi, tepasini chiroyli qilish kerak. Bundoq qilib avvalgiday ustini qalin qilish kerak. To'xtab chiqarkan. Oxirgi 3 minut video bitdi. Mayli, menga qizig'i yo'q, 3 minut bitsa ham. Obunachilar bir qavat unrali bo'lsam chatga chiqmaydi yana. Mana zo'r chiqar. Oldin 3 minutlik, kamgina 4 minutlik video bo'ldi. 14 minutlik qilaman men uni. Yaxshilasizlar. Yana mana shu pauza qilgan gaplar, ancha ko'p pauza qilmadim. Faqat oyoqlarini qurishga pauza qildim. Obunachilar uni pauza deguncha kecham tushib qoldi. Gaplar yangi Minecraftda turibdi, eskisiga qaytgisi kelmadi. Men qaytgim keldi. Sen hali kech emas deyapti. Kech hali mana zombi mombi yo'q. Endi ana kech bo'ldi. Obunachilar uxlayapmi? Kunduzda yotolmayman, spawn bo'ladi bu yoqqa. Taka bilasam, qilyapsan. Uni nima semiz qildim? Bu semiz bo'ladi mana maxluq. Bo'lsam oddiy cho'bochikcha bo'lib qolsa, boya xurnik bo'ladi endi. Sal chiroyliroq qilyapman. Уже 5 minutlik bo'libdi. Oldim. Ana bu tarafidan kallasini qilamiz. Mana 2 qavat. Mana 3 qavatli ovchilar bir xil endi. Endi qishloq hududida keyingi qismi chiqmaydi obunachilar menga. Menga chiqmaydi mana. Chunki u Minecraftni o'chirib qo'yaman. Mana o'sha Minecraftga qaytganman, chiqadi obunachilar. Faqat o'sha merimni uxlatdim endi obunachilar. O'sha merim uxlab ketdi, endi umuman chiqara olmayman mana. Shuncha qilganmiz. Ha, o'zi ham shuncha qildik, dahshat faqat endi o'chib ketdi. Endi nima qilamiz? Manikini meri o'chib ketgan. Bu Ender maxluqi. Shuni bunaqasidan qilamiz. Bo'ynini. Obunachilar, bilasizlarmi qanday? Chiqdi menga. Ulanolmaysan. Ulanolmayman. 1.9 o'ynayapsanmi? Yo'q, avvalgi Minecraft. 1.09mi? Obunachilar. Steve chiqdi, Steve. Ismini boshqa bo'lmaydi. 1, 2, 3, 4. Sen adashib almashtirmaysan. Almashtirsa bo'ladimi? Steve bo'lib qo'yasan. Yeah. Obunachilar, uning kallasi ana to'rtburchak bo'lib qoladi. Katta ham kallasi maxluqni. Boshqa narsalar qilaman keyingi qismda obunachilar. Bitta maxluqni chunki kuchaytiravermaydi-da. Men javob emas, Education Edition qildim. Obunachilardan ba'zi obunachilar qo'ylar maxluq qanday chiqdi. Kallasini ochib turgan faqat. Hozir men mana bu yoqni qilay. Uni qilib joyini qilib olay. Yer pauza qil. Hozir qildim. Obunachilar qo'ylar. Men ichiga miyasini ham qilaman buni. Miya. Maxluqqa miya. Nima qiladi desanglar, adashsizlar, men baribir Sen tanab qo'y, giva qilib qo'ygan o'xshaykanmi? Giva? O'xshamaydi bu, o'xshamaydi. Men yozdim. Obunachilar, mayli. Yozib ko'ramiz. Chatga bitta. Obunachilar. Pauza qil, videoni pauza qilib yoz. Hozir. Obunachilar, men miyasini qilib bo'ldim, endi uxlay. Uxlayman. Qani kirvat. Ha, boya span qilib qo'ydim. Uxlay bilmayapti. Hali kech emas, deyapti, kech tushdi-ku. Ana uxlayapman. Keyin boshini qilaman, bosh. Bu maxluqqa bosh nima kerak? Boshi ochiq mana. Yopish kerak tezda. Mana boshini qanaqa blokda yopsak ekan? Mana boshi obunachilar. Anaqa blok, chunki bu endi maxluq dedim men. Pauza es. Degim kelmayapti, hozir qilaman. Pichkot qilaman keyin. Men sigir topdim, men sigirni kerak. Sen videoni qo'shaver, mayli. Mana. Videoni pauza qilyapsan? Yo'q. Pauza qil. Hozir qildim. Obunachilar, qaranglar, mening ajoyib yakkamayog'im. Ana maxluqim. Qo'rqinchli qilish uchun bunday qildim, tagiga o't paylab qo'ydim. Qaranglar, tishini ochib turibdi, yeyman deb. Sizlarni yeyman deyapti obunachilar. Hazil albatta. Like va obuna bosish eslaringdan chiqmasin. Tilini quraylik hozir. Mana ikkitalik tili. Tili ham bor bular obunachilar. Hayvondan odamni shuni man tilni qildim. Obunachilar, mana tili. Like va bosib kanalimga obuna bo'lib qo'yish eslaringdan chiqmasa hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan man.